Bell Cut. Salom do'stlar, bugun sizlar bilan har qanday musiqani minus variantini yaratishni o'rganamiz. Demak, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Telegram kanalimizda kerakli programmalar, kerakli narsalarni so'rovnomalarda qatnashishlaring mumkin. Telegram kanalimiz pastga yozib qo'yamiz, bemalol kirib foydalanishlaringiz mumkin. Demak, biz videoni boshladik. Eng avvalo bizga Chrome browser kerak bo'ladi. Chrome browser hozirgi kunda har qanday telefonlarda mavjud versiyasi bor, demak kirishimiz kerak bo'ladi. Demak bizga mana bu sayt kerak bo'ladi. Vocal remover .org. Demak shu saytga kiramiz va mana bu tugmani bosishimiz. Mana bu tugmani bosishimiz kerak bo'ladi. Vibrat fayl. Demak bir marta bosganimizdan keyin biz xo'sh, demak o'zimizni musiqamiz qatta bo'lsa, xuddi shu yerga masalan fayllarimizni qo'yib qo'yamiz. Demak, o'sha men qo'ymoqchi bo'lgan qo'shig'imizni berilasiz, masalan. Mana bu qo'shiqni minus variantini yaratmoqchiman. Demak bir marta bosaman ustiga. Demak zagruzka bo'ladi fayllar. Sizlarda biroz sekinroq bo'lishi mumkin. Endi biroz-la albatta mana oz qoldi. Bundan oldin bir necha marotaba qo'shiqlarni minus qilishda o'sha sayt ishlatgan. Tezroq bir o'tkazib demak, sizlarda bu manda hozir zagruzka qildi. Hozirroq obrabotka qiladi va kotov degan yozuv chiqadi. Bu yerda ham o'rganamiz. Deyarli hammasi bir daqiqani chiqdi. Albatta e'tibor berishni so'rab qolaman. Ma'lumotlar bo'yicha ishlashga qaraganda Demak do'stlar, mana o'zgina qoldi. Albatta Telegram kanalimizga obuna bo'lish unutmanglar. Podajnikki deyapti. Mana deyarli tayyor bo'ldi. Xo'sh do'stlar, demak e'tibor berasizlar, muhim video bo'lmasdan ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Mana xuddi shu yerda mana bu tugmani bosaman. Ya'ni musiqa minus deyish aytadi. Do'stlar, e'tibor beringlar, mana musiqani aytayapti. Men ovoz ko'tarib turib, sizlarga eshittiraman, mana minus. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Agarda biz mana bu tugma orqali mana bu tugma orqali mana o'zlaringiz masalan ko'pchilik biladi musiqa, mana musiqa, ya'ni o'sha musiqasi vokal bu ovoz. Demak, ovozni biz 100% qilamiz, hamda musiqani 0 yopib tushib qo'yamiz. Endi e'tibor berasizlar, mana ko'rib turganingizdek faqat ovozning o'zi qoladi. Bilaman to'yingdagi tabassumlaring soxta. Buni sezish qiyinmas kuzatsamda uzoqda. Men ham jilmayaman, ichim yonsa ham mayli. Mana shunday qilib do'stlar, ko'rib turganlaringdek mana buni ustida ovozi, mana buni hoziroq qilib musiqani ko'paytiramiz. Mana ovoz ozgina chiqyapti do'stlar. Bunday qilsa mutlaqo minus bo'ladi. Demak shu turishda masalan skachat musiqa qilamiz. Bizga masalan minus varianti kerak bo'lsa minus variantini, agarda ovozi kerak bo'lsa mana ovozi
skachat qilishimiz mumkin. Demak, bizga minus qilmoqchimiz. Mavzu minus. Demak, mana shuni bir marta bosamiz mana. Minus mp3 fayli yuklab olinsinmi deyapti. Demak, yuklab olish tugmasini bosamiz. Fayl yuklab olinmoqda. Yuklab olindi. Demak, mana dur. Ko'rib turganlaringizda minus variantini yuklab oldik do'stlar. Demak, xuddi shunday qilib sizlar ham xohlagan qo'shiqlaringizni minus qilishlaring mumkin. Bu albatta ko'rib turganlaringizda bepul mutlaqo. Hammasi oddiy, oson, ozgina vaqt va megabayt kerak bo'ladi. Do'stlar, Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. YouTube kanalimizga podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar do'stlar. Like bosishni unutmanglar. Videoda reklama yo'q, shuning uchun like qiling. Hammaga rahmat, sizlar bilan Model Hackers kanali bo'ldi. Keling, kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.